Elektr energiyasi inson hayotining ajralmas qismi. Bugungi kunni usiz tasavvur etish qiyin. Elektr ta'minoti obyektlarining uzluksiz ishlashi nafaqat hayotiy zarurat, balki mamlakat rivoji uchun muhim ahamiyat kasb etadi. Biroq bunday obyektlarda yuzaga keladigan har qanday favqulodda vaziyat katta moddiy zarar yetkazishi, shuningdek inson hayotiga xavf tug'dirishi mumkin. Mana shunday holatlarning oldini olish maqsadida Shirin shahridagi Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida maxsus taktik o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Hozir shu haqda. Mazkur taktik o'quv mashqi ikki bosqichda tashkil qilindi. Birinchi bosqichda yig'in signali berildi va shaxsiy tarkibga xabar yetkazildi. Hodisa joyida ularning zaruriy texnikalar bilan ta'minlanganligi tekshirilib, vazifalari aniqlandi. Albatta, bu mashq o'tkazish davomida yong'in qutqaruv bo'linmalarining jangovar tayyorgarligini tekshirish bilan bir qatorda stansiyaning qora muhofazasi tuzilmalarini ham jangovar shaylik holatlari bir qator nazoratdan o'tkazilib, tegishli ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Ikkinchi bosqichda shartli ravishda yong'in kelib chiqqanligi ma'lum qilinib, obyektning maxsus fuqaro tuzilmalari favqulodda vaziyatni bartaraf etishga kirishdi. Bu jarayonda yong'indan jabrlanganlarni qutqarish va evakuatsiya qilishga alohida e'tibor qaratildi. Jabrlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatilishi hamda evakuatsiya jarayonlari amalda sinovdan o'tkazildi. Hozir guvohi bo'lganingizdek, yong'in xavfsizligi oyligi doirasida yong'in xavfsizligi xodimlari bilan birgalikda o'sha taktik o'quv mashg'uloti amalga oshirildi. O'sha taktik o'quv mashg'ulotdan ko'zlangan asosiy maqsad uskunalarni kuz-qish mavsumida ishonch va barqaror ishlashiga qaratilgan. Maxsus taktik o'quv mashqida shaxsiy tarkib murakkab va xatarli sharoitlarda ham o'z vazifalarini a'lo darajada bajarish qobiliyatini namoyish etdi. Ular favqulodda vaziyatlarni bartaraf etishda uyushqoqlik hamda professional mahoratlarni namoyish qildi. Kuz-qish mavsumida yong'in xavfi yuqori bo'lgan sharoitlarda ish joylarida xodimlarni yong'in xavfsizlik talablarini bajarishiga qat'iy nazorat olib borish va aniqlangan qoidabuzarliklar bo'yicha kerakli darajada chora ko'rish ishlari tashkillashtirilgan. Yong'in xavfsizlik ko'rik oyligida barcha ish joylarida va korxona bino inshootlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash asosiy maqsadi ishchi xodimlar orasida targ'ibot tashkilotlarini olib borish va yong'in xavfsizlik talablarini bajarilishini qat'iy amal qilishini ta'minlashdan iboratdir. Shunday tadbirlar fuqaro tuzilmalarining favqulodda holatlarda tayyorgarligini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Sirdaryo issiqlik elektr stansiyasida o'tkazilgan mashq esa xavfsizlik sohasidagi yana bir samarali qadam bo'ldi. Ixtiyor Siddiqov, Aydus Ermekbayev, Zamon informatsion dasturi uchun.